Islom dinining muqaddas kitobi Qur'oni Karim. So'nggi haftada Qur'on bilan bog'liq ikki voqelik Yevropada sarlavhalarga chiqdi. Shvetsiya va Norvegiyada Qur'oni Karim yana tahqirlandi. Avvaliga Malmoda Qur'on nusxasiga o't qo'yildi. Kun o'tib, Oslada sahifalar yirtildi. Turkiya Tashqi ishlar vazirligi har ikki hodisani keskin qoraladi. Ustma-ust bayonot bilan chiqdi. Bu amallarni provokatsiyaga tenglashtirdi. Ular hamjihatlik madaniyati va Yevropa qadriyatlariga berilgan jiddiy zarba ekanini aytdi. O'z noroziliklarini bildirib, Turkiya prezidenti, boshqaruvdagi Adolat va tiklanish partiyasi matbuot voizlari ham tweet qilishdi. Islomiy hamkorlik tashkiloti ham rasman bayonot bilan chiqdi. Qur'on nusxasiga o't qo'yilishini keskin qoraladi. Buning ekstremizm va diniy nafrat qo'zg'atishga qarshi global miqyosda olib borilayotgan sa'y-harakatlarga zid ekanini aytdi. Bu ishga Daniyaning irqchi, qattiqqo'llar partiyasi rahbari Rasmus Peludaning tarafdorlari qo'l urishgan. Qur'on nusxasining yoqilishiga qarshi bo'lgan namoyishchilar juma kuni politsiya xodimlari bilan to'qnashgan. Zo'ravonliklar bir necha soat davom etgan. Namoyishchilar mashinalarga o't qo'yishgan, do'konlarning tashqi oynalarini sindirishgan. Politsiya kuchlari o'sha kunning o'zida vaziyatni tinchitishgan. Bir necha kishini hibsga olganlar. Rasmus Peludaning o'zini Shved politsiyasi mamlakatga kiritmagan. Unga Shvetsiyaga kirish 2 yilga taqiqlangan aytilgan. Rasmus Peluda shu yil boshida Daniyaning o'zida bir oyga qamalib ham chiqqan. O'yriqchilik dohil qator ayblovlarda ayblangan. Bunga o'ta o'nqanot siyosatchining partiyasi ijtimoiy tarmoqlardagi akkauntlarda joylagan islomga qarshi videolari sabab bo'lgan. Qur'onni yoqish tarafdorlari bundan avval o'z amallarini zo'ravonlikni targ'ib etadigan islomga qarshi norozilik ifodasi sifatida izohlashgan. Islomning radikal unsurlariga o'z hayotlarini nazorat qilmasliklarini ko'rsatmoqchi ekanliklarini da'vo qilishgan. Xuddi shu manzarada agar muqaddas Qur'onga daxl qilinsa, bu amal islom dunyosi va g'arb o'rtasidagi adovatni yanada kuchaytirib yuborish ehtimoliga oid jiddiy xavotirlar ham yo'q emas.